kitobga yozish kerak edi, masalan ishxonalar tashkil qilib, o'sha joyda bormi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qo'qondagi safarimiz davom etyapti. Hozir ikkita akkauntdan kirdik. Abdulloh birodarimizning akkauntidan ham. Men akkauntimdan biroz batareykamiz zaryadkasi kamroq. Uzilib qolish ehtimolimiz bor. O'shaning uchun har ehtimolga qarshi yana bitta akkauntdan kirdik. U akkaunt qotdilik. Yurib ketar, mayli. Xo'p. Bugungi o'zing qilinglar biz joyga chiqib ko'ramiz. Bugungi suhbatimiz qisqaroq qilamiz. Inshaalloh biz kutib turgan yana do'stlarimiz bor. Baroat kechasi haqida so'rashyapti. Baroat kechasi shariatda bormi? Hadislarda baroat kechasi to'g'risida nimalar aytilgan? Islom tarixi zarvaraqlarida baroat kechasiga tegishli nimalar bor? Hamma qiziqyapti. Ko'p ahli ilmlarimiz qo'yishdi maqolalarini ham. Biz endi suhbat tarzida qisqaroq tushuntirishga harakat qilyapmiz. Baroat kechasi to'g'risida Islom shariatimizning dalillarini bir qancha asoslari bor. Sahih rivoyatlar ham bor, hasan rivoyatlar ham bor, zaif rivoyatlar ham bor, o'ta zaif rivoyatlar ham va hatto to'qima gaplar ham bor. Demak, sahihlarini bilib, hasan hadislarni o'rganib, zaif bo'lsa-da targ'ib-tarhibga aloqador gaplarni gapirib, odamlarni targ'ib qilish, o'ta zaif bo'lsa rivoyatini keltirib orqasidan o'ta zaif deb qo'yish, mavzu hadislarni Rasulullohga nisbat bermasdan bular mavzu deyish islomning samimiyatiga dalolat qiladi, ilmiy haqiqatga dalolat qiladi. Dalillarni hammasini o'rganib chiqqan ulamolarimiz bir qancha baroat kechasining ismlarini zikr qilishgan. Ulardan biri Laylatul Baroa. Baroat o'zi ozod bo'lish degani. Nima uchun ozod bo'lish nomi bilan atalgan desa, o'sha kechada bir qancha osiylar jahannamdan ozod bo'ladi. Jahannam azobidan ozod bo'ladi va hatto ba'zilar aytadi, qabr azobidan ham ozod bo'ladi. Bitta nomi shu. Yana bitta nomi Laylatul Du'a, duo kechasi. Bu kechada duo qilinadi. Alloh subhanahu va taolodan so'raladigan narsalar so'raladi. Alloh subhanahu va taologa iltijo qilinadi, zikrlar qilinadi. Hatto salaf ulamolarimiz, Hanafiylar, Shofiylar, Malikiylar, Hanbalilarning barchalarining ulamolarida alohida iqtiboslar bor. Bu kechani ihyo qilishlik to'g'risida salaflarda kelgan buyruqlar, buyruq ma'nosi emas, tavsiyalar bor. Yaxshi bo'ladi, afzal ish. O'sha ma'noda Laylatul Du'a deyiladi. Duo kechasi. Hozir mana biz kirgan kecha Shavvonning 15-chi kechasi boshlandi. Erta tong bomdod namozidan keyin quyosh chiqqunga qadar bu kecha davom etadi. Shu kechada demak duodan g'ofil qolmasligimiz kerak. Yana bitta kechasi Laylatul Qisma. Taqsim kechasi. Bu kechada farishtalar har bir bandaning yillik rizqini taqsimlaydi. Bizning rizqimiz qay darajada bo'lishligi to'g'risida farishtalarning qo'llariga bayonot beriladi. O'sha bayonotlar bilan odamlarni rizqlari to'g'risida taqsimot kechasini o'tkazishadi. Yana bitta nomi Laylatul Ijoba, ijobat kechasi. Bu kechada duo qilinar ekan, inshaalloh bu kechaning duolari qaytarilmaydi. O'zi aslida duo haqida ko'pchilik so'raydi. Duoning fazilatlari ko'p. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ud'u robbakum tadarru'a va xufiya degan. Robbingizga tazarru bilan maxfiy holda duo qiling degan. Duo buyruq bu. Alloh subhanahu va taolo bizlarga duoni buyuryapti. Xuddi namozga buyurganini singari, zakotga buyurganini singari, hajga buyurganini singari, sila rahimga buyurganini singari duoga ham buyurgan. Ud'u robbakum, robbingizga duo qiling. Bu fazilatli amallardan. Va yana boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo valillahil asmaul husna fad'uhu biha degan.
Allohning asmoil husnolari bor, go'zal ismlari bor, o'sha ismlar bilan duo qilinglar degan. Ana shu duolarni Alloh subhanahu va taolo o'zi buyurgandan keyin uning ijobati to'g'risida 3 ta narsadan bitta narsani aniq beradi. Birinchisi, o'sha duoni ijobat qiladi. Ikkinchisi, duo qilganligi uchun unga ajr beradi. Uchinchisi, unga duosi sababidan ba'zi gunohlarni kafforat qilishi mumkin. Men 3 ta deyapman, 4 ta ekan. 4-inchisi, o'sha duosini dunyoda bermasa, oxiratda darajat qilib beradi. Duo, ya'ni hech qachon zoyi bo'lmaydi. Inna Alloha la yudi'u ajral muhsinin. Ihson sohiblarining ajrlarini Alloh taolo hech qachon zoyi qilmaydi. Zoyi qilmasligi shu. Duo qilasiz, yo shu dunyoda ijobat bo'ladi, yo nimagadir kafforat bo'ladi, yoki sizni darajotingizni ko'taradi, yoki qiyomat kunida sizga darajot bo'ladi. Ibrohim alayhissalotu vasallamning duolari bor. Meni zurriyotimdan bu ummatning tazkiyasi uchun, ta'limi uchun bir zot chiqargin deb duo qilganlar 4000 yildan keyin ijobat bo'lgan. U ijobat payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bo'lganlar. Ana du'a ujaddi Ibrohim deganlar o'zlari Rasululloh. Men Ibrohimning bobom Ibrohimning duosiman deganlar. Ibrohim alayhissalom duo qildilar. Qachon ijobat bo'larkin demadilar. Ijobat bo'ldi qachon? 4000 yilda. Dunyoni o'zida ijobat bo'ldi. Demak shu. Buni nimaga aytyapmiz? Qadr kechasida Sha'bonning 15-i, ya'ni kechalarida duo qilishlikning albatta ijobati bor. O'shaning uchun ham Baroat kechasining ismlaridan yana bittasi Laylatul Ijaba deyishar ekan. Yana bittasi Al-Laylatul Mubaraka. Muborak kecha. Qur'oni Karimda inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin oyati bor. Biz Qur'onni muborak kechada nozil qildik degan oyat bor. Bu oyatni jumhur ulamolar Qadr kechasi deyishgan. Imom Muborak Furi Tuhfatul Ahfaziyda keltirgan ekanlarki, bu kechadan murod deb ba'zi ulamolar mana shu hozirgi kechamizda aytishgan ekan. Mana muborak kecha, ya'ni shunaqa kechalarni birida o'tiribmiz, g'animat bilish kerak. Har bir duoyimizdan g'ofil qolmasligimiz kerak. Nima ehtiyojimiz bo'lsa, Alloh subhanahu va taolodan so'rab olishimiz kerak g'animat kechalarda. Yana bitta nomi Laylatush Shafa'a, shafoat kechasi. Bu kechada duo qiladigan tiriklarning duolarining sharofati bilan qabrda yotgan ba'zi qabr azobiga mustahiq bo'lganlar shafoat yuzasidan ozod bo'ladi. Jahannamga aniq kirishi aniq bo'lib qolganlar bu kechaning shafoatidan ozod bo'ladi deyishgan. Ba'zilar aytadiki, farishtalarning osmonda ikkita bayrami bor. Farishtalar, osmon farishtalari ikkita bayram nishonlashadi yil davomida. Bittasi Qadr kechasini nishonlashadi. Bittasi aynan shu Baroat kechasini nishonlashadi deyishgan ekan. Xuddi yerdagi musulmonlarning ikkita bayrami bo'lganga o'xshagan. Biz ikkita Eidni nishonlaganimizga o'xshagan. Xo'p. Bir qancha hadislar kelgan, yuqorida aytganimizdek, hadislar ichida sahihlari ham bor. Hasan quvvatidagi hadislar bor, zaiflari bor, zaifun jiddan, o'ta zaiflar bor, hatto mavzulari ham bor. Demak, biz haddan oshmasligimiz kerak, sahihlarga amal qilishimiz kerak, hasan hadislarga amal qilishimiz kerak, zaif bo'lsa-da targ'ibini olishimiz kerak. Zaifun jiddan hadislar bo'lsa, albatta buning zaifun jiddan, o'ta zaif ekanligini aytib qo'yishimiz kerak. Mavzu hadislarni hech qachon Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nisbat bermasligimiz kerak. Oysha onamizdan bir qancha hadislar bor. Bu kecha qanaqa kecha deb Rasululloh so'raganlar, bu kechada rizqlar taqsimlanishi haqida bir qancha hadislarni aytganlar. Xullas, umumiy xulosa kechaning qadri, muborakligi bor. Baroat kechasida yig'ilib, jam bo'lib namoz o'qishlik, ibodat qilishlik makruh amallardan. Chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam davrlarida bu ish bo'lmagan. Sahobalar bu ishlarni qilishmagan, salaflar bu ishni qilishmagan. Faqat bu kechani ihyo qilishlikka targ'iblar bor. Ihyo degani ibodat bilan o'tkazishlikka. Eng afzal, eng mo'tadil vasat gap shu. Xufton namozini jamoat bilan o'qiysiz.
uyga borib zikr duolar qur'on tilovatlar qilib o'qilaysiz va ertalab bomdod namozini jamoat bilan o'qishga harakat qilasiz. Shu bilan kechani ihyo qilganlik savobiga erishamiz. Hanafiylardan Ibn Nujaym aytadilarki, Bahrul Royiqda Ramazonning 10 kechasini, Eidlarning 2 kechasini, Zulhijjaning kechalarini va Shabonning yarmini kechalarini ihyo qilish bir qancha targ'ib-tarhib bobida hadislar bilan kelgan. Bularga amal qilish joiz, ularni iloji boricha ibodat bilan zikr tasbih bilan o'tkazishlik afzal, lekin jamlanish makruh deydi. Biz Hanafiylardan Ibn Nujaymni Al-Bahrul Royiq degan kitoblarida kelgan. Malikiylarda ham, Shofiiylarda ham, Hanbaliylarda ham bu kechaning ihyosi fazilati to'g'risidagi gaplar mashhur. Qisqasi shu, men tez gapirayotganim, hozir batareykam tugab qoladi. O'shuning uchun tez gapirdim. Umumiy xulosa shu. Shabonning hozir eng barakotli kechalaridan birida o'tiribmiz. Rizqimiz taqsim qilinadigan kechadamiz. Farishtalar bizning rizqlarimizni taqsim qilishlik uchun bu kecha alohida vazifa bilan kelishadi. Shuning uchun ulamolar buning hikmatini aytganda, namozda turgan odam, zikrda turgan odam, Qur'on tilovatini qilayotgan odam, ota-onasining siyli rahim qilib, yaxshilik qilib turgan odam, sahovat ishlarini qilib turgan odamlarni holatini ko'rganda, farishtalar ularning rizqlarining barakoti uchun o'zlari ham duo qilishadi. Farishtalarning duosiga bandalarning ibodati muvofiq kelsa, g'ufiralahu ma taqaddama min zambihi hadis kelgan. Imom Buxoriyda kelgan. Bu Fotiha surasini aytishdan keyingi amin hadisida kelgan. Imom Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat bor. Iza qala al-imam, iza ammana al-imam fa amminuhu fa iza wafaqa ta'minu al-malaikati فَإِذَا وَافَقَتْ تَأْمِينُ تَأْمِينَ الْمَلَائِكَةِ غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ. Hadis Buxoriydagi hadis shu. Farishtalarning ominiga bizning duoyimizni ijobat qil degan duoyimiz to'g'ri kelib qolsa, gunohlarimiz kechiriladi. Shuning uchun Shabonda istig'forni ko'paytirish kerak. Ey Parvardigoro, bizlarning gunohlarimizni kechirgin degan duolar bilan o'tirishimiz kerak. Hozir aytgan gaplarimizning bir qancha ma'nolari bor ekan. Hozir 10%dan kam qoldi, uzilib qolish ehtimoli bor. Shuning uchun 1-2 mayda imkoniyat darajasida savol-javob bo'lsa qilamiz. Ha, bir narsa aytib qo'yay. Qo'qondaman. Qo'qonda muxlis, yaxshi birodarlarimiz, qori, ixlosli do'stlarimiz orasidamiz. Yaxshilikni addalu alal khayri kafa'ilihi degan Rasulullohning hadislari bor. Yaxshilikka dalolat qilgan uni qilgandek ma'nosida o'sha savobga umidvor holda bir narsa aytayin. Qo'qondagi muxlis birodarlarimiz Qo'qonga yarashadigan ish qilishibdi. Sahovat degan bir guruh ochishibdi. Bu guruh bilan, ya'ni bu Sahovat Telegram kanalida yetimiy sirlar, kambag'allar, oilasini boquvchisini yo'qotganlar, nogironlar, kasallar, bevalar, bechoralarga xalqni o'zidan boy sahovatli odamlarning ihsonlari orqali yaxshiliklar tarqatishlikka bel bog'lashibdi va hatto O'zbekistonda birinchi bo'lib uni rasmiylashtirishibdi. Qaysi tashkilot? Sizlarga sahovat. Yo, anaqa ruxsat bergan tashkilot. Adliya, ha, adliya ruxsat beribdi, ya'ni pechatlarni bosib beribdi. Biroz tahrir talab yozishibdi, lekin shunaqa bo'pti. Bunga biz aytayotganimiz, men dalolat qilayotganim, bunga o'xshagan xayriyalarga omonatdor odamlar biz bu Jamolxon qori birodarimiz va bu joydan Abdulloh akalarimiz, yaxshi birodarlarimiz, bular omonatdor odamlar. Hozir hamma ishlari shu bo'lib qoldi. Bu yaxshilik qilib semiradigan, yaxshilik qilib xursand qiladigan odamlar. Dalolat qilishlik ma'nosida o'zimizdan chiqib aytayapmiz. Biz o'zimiz ham odamlarni oilalariga, xonadonlariga kiryapmiz. Boylarimiz, yaxshi fazilatli insonlarimiz, Allohning fazliga erishgan dunyo matosida keng
likka erishgan odamlarimiz ham ko'p, lekin ojizlar ham, qiynalganlar ham, o'ta muhtoj bo'lib qolganlar ham ko'p. Dunyoning hayoti imtihon hayoti. O'sha imtihondan barchalarimizga qandaydir qismat bor. Mana bugungi kechalarda, Sha'bon kechalarida o'sha qismatlarda yaxshilik, barakot, fayz, futuh olishlikka harakat qilishimiz kerak. Sahovatga shoshilaylik. Kambag'allarning holidan xabar olishlikka shoshilaylik. Bunga o'xshagan sahovat guruhlaridan omonatdor birodarlarimiz balki bizni sahifamizga buni adresini ham unvon tashab qo'yishar. Bilganlar shu sahovat ma'nosida biz dalolat qilayotgan narsalarda ishtirok etsalar savobdan umidvor bo'lamiz. Savollarimiz bormi yo'qmikin? Salom bergan birodarlarimizga va alaykum assalom rahmatulloh. Koreyadan Ravshan Muhammedov degan birodarimiz salom beryaptilar. Va alaykum assalom rahmatulloh. Koreyadagi birodarlarimizga ham salom aytinglar hammalariga. Lobar Aliyeva savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Barog'at kechasi o'tgan kechada o'tdimi? Yo'q, bugun. Mana hozir kiryapti. Ixtilofli ba'zilar kecha o'tdi, ba'zilar ertaga deyishi mumkin, lekin hozir eng aqvol qavul kuchli gap bugun hozir barog'at kechasidamiz. Inshaalloh eng bir fazilatli kechalardan birida o'tiribmiz. Abdulloh Abdulloh degan yuzlarini sotib olgan bitta ukamiz borlar. Qanchaga sotganlarini bilmaymiz, lekin har qalay arzonga sotganlar. Bu kishi aytayaptilar: "Abror aka, hozirda siz xavorij deb laqab qo'ygan insonlar siz ayta olmagan haqiqatlarni aytgani uchun bo'lgan hasad emasmi?" debdilar. Emas, hasad qilishlikka arziydigan hech narsasi yo'q ularda. Mana masalan, sizni yuzingiz yo'q. Sizga hasad qila olmaymiz. Rosa hasad qilgimiz kelyapti, qanaqa odam ekan bu deyapmiz. Hasad qila olmayapmiz, ya'ni. Hasad qilishga arzimaysiz. Siz va siz tarafini olayotgan o'sha xavorijlar hasad qilishga emas, rahmimiz keladi ularga. Payg'ambardek zot ularni it deganlar. Jahannamning itlari deganlar. Rahmimiz keladi, ular birodarlarimiz. Hazrat Ali radhiyallohu anhu ni qatl qilgan odamlarning avlodlari shular. Hazrat Aliga kelib, bularni kofirmi deyishganda Hazrat Ali yo'q deganlar. Ikhvanuna bagaw alayna deganlar. Birodarlarimiz faqat haddidan oshdi, bizga zulm qilishdi deganlar. Zulm qilishyapti bizga. Biz aytgan gapimizni kesib artistlik qilishyapti. Anvar Qorakaning boshiga yahudiylarning jubbasini kiyib kiydirib qo'yib rolik qilishyapti. Ilmsiz bolalar, amal kufr amal. Ahli ilm odamning boshiga yahudiylarning jubbasini kiydirib masxara qilishlik kufr amal. Amal kufr. Shunga e'tiqod qilsa e'tiqodan kofir bo'ladi. Xotini taloq bo'ladi. Qilgan haji botil bo'ladi. E'tiqod qilsa, men e'tiqod qildi demayman, johil ular. Men aytmagan haqiqatni aytayotganim uchun. Nimani aytayapti? Nima haqiqatni aytayapti? Haqiqat haqida alohida mezon bor. Shariatning mezoni bor. Abdulloh Abdulloh yuzini ijaraga berib qo'ygan birodarimiz. Tez qaytarib oling yuzingizni. Erkak bo'ling, maydonda yuzi bilan turing. Ko'rsin odamlar kim bilan gaplashayotganini. Balki Abdulloh Abdullohning orqasida bir xotin o'tirgandir. Fitna qo'zish uchun uni ijaraga olishgandir. Qo'rqmang, qo'rqmang. Biz sizni yeb qo'ymaymiz. Biz sizni to'g'ri yo'l topishingiz uchun jon kuydiramiz. Ajr so'ramaymiz aytayotgan gaplarimizga. Siz aytayotgan odamning xavorij ekanligini ilmiy asosda isbotlab beramiz. Isbotlab beryapmiz, ya'ni. Biror marta bizlardan eshitdinglarmi o'sha odamlarni biz kofir deganimizni, o'sha odamlarni munofiq deganimizni, o'sha odamlarni fosiq deganimizni eshitdinglarmi? Eshitmaysizlar, chunki biz ahli sunna va jamoa aqidasidamiz. Lekin biror marta o'shalar bizni musulmon deganini eshitdinglarmi? Eshitmaysizlar, nimaga ular xavorij, haqiqiy xavorijlar. Meni munofiq deyishyapti. Boshqa imomlarimizni murtad deyishyapti, unisini yahudiyni jubbasini kiydirishyapti. Agar yer yuzida bir dona xavorij bo'lsa, shu Abdulloh Zufar. Boshqa xavorij yo'q. Bir dona bo'lsa, ikkita bo'lsa bittasi shu. 10 ta bo'lsa 9-inchisi shu.
Bu gapim havoyi narsadan aytilayotgan gap emas. Ilmiy asosda gapiryapmiz. Men o'zimni shaxsiy qutichamga ham xatlar kelyapti, ularga javob yozyapmiz. Ba'zi birodarlarimiz o'sha xavorijlarning shogirdlarini gaplarini jo'natishyapti, ularga javob beryapmiz. Biz bilan gaplashgan, o'zimiz bilan yuzma-yuz gaplashgan xavorijlikdan ta'sirlangan odamlarning 10 da hozirgi kunda 4 tasi tavba qildi. Qilyapti ilm asosida. Usul o'qishmagan, ilmning asl mag'zini bilishmaydi. Salaflarning qoidasi bor. La yunsabu ila sakitinil qaul. Sukut qilgan odamga gap nisbati berilmaydi degan qoida bor. Bu nimani dalolat qiladi? Misol uchun meni bitta gapimni kesib, o'sha gapni qo'yib, uning orqasidan mana Abror Muxtor Ali mana mana shunaqa demoqchi degan odam o'sha gapga o'zi javob beradi. Men javob bermayman unga. Chunki demoqchi bo'lganimni mendan so'rash kerak. Men nima demoqchiman? Mendan so'rash kerak. La yunsabu ila sakitinil qaul. Men indamay turibmanmi? Menga qaul nisbat berishga hech kimning haqqi yo'q. Bu qoida, bu usul. Buni bilmasdan nima deyapti?